Avtobusni orqasidan yugursiz oldiga kelib o'tirasizmi? Demak, oldidan chiqib orqaga tushishga umuman qulaylik bo'lmaydi. Yevropada ham shunaqa, masalan, xolisi orqasidan chiqsin, xolisi o'rtasidan chiqsin, xolisi portichkasidan chiqib ketsin. Tepadan boshlanadi hamma narsa. Pastdagi odamga yana bu bosim o'tkazishdi. Ahol tayyora, biz hamma narsa tayyora ahol. Hamma narsa teskari bo'lyapti. Poytaxt hududida avtobusga chiqish va undan tushishda yangi qoida joriy etilmoqda. Endilikda avtobusga old eshikdan chiqishingiz, salonga o'tishdan oldin haydovchining yoniga o'rnatilgan maxsus qurilma orqali yo'l haqqi uchun to'lovni amalga oshirishingiz, shundan so'nggina salonga kirishingiz, avtobusdan tushishda esa orqa eshiklardan foydalanishingiz so'raladi. Aytishlaricha ushbu qoida yo'lovchilarga qulaylik yaratish va transport madaniyatini shakllantirish maqsadida joriy etilmoqda. Xo'sh, yo'lovchilarga ushbu qoida qanchalik qulaylik yaratadi? Xorij tajribasini joriy etishdan oldin qanday talablar bajarilishi lozim edi? Demak, so'rovnoma. Noqulaylik turdiradi. Pik mahali eplab bo'lmaydi. Har bir ostanovkadan 10 ta 10 ta odam chiqqanda biz 1 mingta yo'qotib qo'yamiz odamni. Ertalabga endi obetlarda eplasa bo'ladi. Uning uchun yangi mashinalar qo'ysa Lina Doz 6 ta mashina bor, 20 minutdan oshiqroq interval. Bilet olib ulgurmaydi odamlar. Turib qoladi qoldi bilet olgan uchun. Mumkin emas. Orqadan chiqib oldin tushsa bo'ladi. Endi faktiski mumkin emas deb bu narsa, chunki bizda 2 ta institut bor. Bu Selxoz institut, Toshkent davlat agrar universiteti, keyin pediatrik institut. O'zi to'la bo'ladi talabalar bilan. O'shaning uchun kattaroq avtobus qilish kerak. To shu biz ananiqiga to'g'ri kelmaydi. Birinchidan tiqilinch o'z zo'rg'i chiqamiz oldindan ham, orqasidan ham. Qanaqa qilib oldindan chiqib, orqasidan chiqib ketadi odam. Вообще неудобно было. А, учун ёки автобус көпөйтүрүш керек, чтоб тыкылып кетмаслыгы үчүн. Ёки башка усулун топуш керек. Бизде халы у нарса даражага жетип барганыбыз, өзү зорго чыгабыз, туурусу. Харижи давлаттарда ham şu amaliyat kullanılgan. Lekin bunun için şarait qilib berish kerak. Bu avtobuslar hajmi juda kichkina, mana ko'rib turibsiz. Tiqilinch. Ayniqsa ertalab mana biz kuniga shu avtobuslarda yuramiz 19 115 avtobuslarda umuman tirband bo'ladi. Demak, oldidan chiqib orqaga tushishga umuman qulaylik bo'lmaydi. Shuning avtobuslar sonini ko'paytirish kerak va shu amaliyotni joriy qilish kerak. Juda qulay bo'ladi albatta. Yo, kasbimda ulgurmay qolishimiz mumkin. Odam kutib qoladi, ana elektronimizni tek qizib o'tib ketaveradi. Oson bo'ladi hammaga. O'zi avtobus eshikdan orqa eshikdan chiqib oldidan tushib ketadi. Endi teskarisi bo'lyapti. Hamma narsa teskari bo'lyapti. Endi hozir eshiklardan menimcha torli qilsa kerak. U ikkita bittadan chiqib ikkitadan tushish qiyinroq bo'lsa kerak, bilmadim endi. Yevropada ham shunaqa masalan. Biletni masalan pul to'lashdan oldin oldida kassasi turadi. Kartochka bo'lsa kartochkasini ko'rsatadi, pul to'lanadi, keyin chiqib o'radi. Xolisi orqasidan chiqsin, xolisi o'rtasidan chiqsin, xolisi portichkasidan chiqib ketsin. 4 marta har 5 minut avtobus yursa, bunaqa tiqilinch bo'lmaydi. Odamlar 20 minutda kutadi avtobus, to'g'rimi? Endi yangi qoidaga baribir xalqimizdan o'rganishiga ozgina vaqt kerak. Birdaniga hamma narsa bo'lib ketmaydi. Ha, yaxshi. Qulaylik tarafi ko'p ekan. Yashang. Qulaylik tug'diradi har doim. Ha? Bunga tayyor aholi. Aholi tayyor, biz hamma narsa tayyor aholi. Ha, gajim paytlarda qulay emas. Qatak, yaxshi. Hamma talpida, hamma baror chiqadi, hamma baror tushib turadi. Misol uchun, oldiga chiqib qolgan odam misol uchun turmaydi-yu, orqaga o'tib olishim kerak edi demaydi-yu. Avtobusni orqasidan yugursiz oldiga kelib o'tirasizmi? Orqadan chiqiladi. Tushda bemalol ikkita eshik ochilyapti. Oldidan bitta odam chiqyapti yoki ikkita odam chiqadi. Ertalabga pikovoy paytlarda 10 talab odam navbatda turib qolyapti. Bitta odam pul to'laguncha. Men masalan oldidan chiqaman. Oldidan chiqaman. Men orqaga o'ta olmayman. Chunki yura olmayman. Har xil odam chiqadi, misol uchun. Kimdir bitta ostanovkadan keyin chiqadi. Kimdir vaqtliroq chiqadi, oxirgi ostanovkada tushadi. Tepadan boshlanadi hamma narsa. Pastdagi odamga yana bu bosim o'tkazishdi. Tepadan chiq, pastdan tush, orqadan chiq, orqadan chiq. Odamlardan bo'lmaydigan narsa bu. Hali ber bizda tayyor emas bu narsaga. Aholi ham bizani yo'l pastrans sistema o'zi ham unga tayyor emas.